Washington'dan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Obama qiruvchi samolyotlar effektiv qurol deydi. Uyg'ur haq-huquqlari Kongressda muhokamada. Nyu-York, Brooklyn, o'zbeklar. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Prezident Barak Obama terroristlarni yo'q qilish uchun uchuvchisiz qiruvchi samolyotlar qo'llanayotgani qonunga xilof emas dedi. Dushmanni yo'q qilishning eng xavfsiz usuli shu dedi u. Lekin Oq uy rasmiylari Yaman va Pokistonda bu samolyotlarning hujumlari natijasida 4 amerikalik halok bo'lganini ham tan olmoqda. Shohruh Hamro bu murakkab masalani tahlil qiladi. AQSh olis o'lkalarida pilotsiz vositalarni qo'llashi ko'pdan beri munozara uyg'otib keladi. Obamaning aytishicha, ular qonuniy va dushmanga qarshi effektiv qurol. Dozens of highly skilled al-Qaeda commanders. Bu samolyotlar yordamida al-Qoidaning o'nlab qo'mondonlari, murabbiylari va bomba yasaydigan mutaxassislarni yo'q qilganmiz. Natijada xalqaro aviatsiya, AQSh tranzit tizimi, Yevropa shaharlari va Afg'onistondagi askarlarimizga qarshi hujumlarning oldi olindi. Odamlar hayoti saqlab qolindi. Nazoratni oshiramiz. Havo hujumlarini amalga oshirishdan oldin ishonch hosil qilaylik, toki begunoh odamlarga ziyon yetmasin. Obamaning so'zlari shundan dalolatki, AQSh bu dahshatli quroldan voz kechmaydi. Qaytaga yangilar ustida ish ketmoqda. Dengiz kuchlari yaqinda X-47B rusumidagi yangi robot samolyotni sinovdan o'tkazdi. Ular yirik kemalarga ortiladi va oldindan programmalashtirilgan missiyalarni bajaradi. Qulayligi shundaki, operatsiyani amalga oshirishda boshqa mamlakatlarning hududlaridan foydalanishga hojat qolmaydi. X-47B bombardimonchi reaktiv samolyotdek gap. Ekspertlar fikricha uchuvchisiz mashinalar bundan buyon ko'payaveradi. Shunday zamonlar kelyaptiki, jang maydoniga yuborilgan samolyot kabinasida uchuvchi o'tirishi shart emas. U minglab kilometr uzoqda o'tirgan operator tomonidan boshqariladi. Uzoq masofaga ucha oladigan va o'zi mustaqil qarorlar qabul qiladigan mashinalar ustida tadqiqotlar olib borilmoqda. Vazifani pilotsiz samolyotlar bajara olsa, askarlar hayotini xavf ostiga qo'yishga ham hojat yo'q. So'rovlardan bilamizki, amerikaliklarning Iroq va Afg'onistondagi urushlardan tinkasi qurigan, olisdagi mo'ljalni ura oladigan mashinalarga tayanish siyosiy jihatdan qulay va arzon. Luis Ramirez, Shohruh Hamro, Washington. Iroqda so'nggi oylarda ketma-ket xurujlar va portlashlar sodir etilgani qo'shni Suriyadagi vaziyatga bog'lamoqda. Tahlilchilar deydiki, Al-Qoidaga aloqador jangarilar ikki mamlakat orasida qatnab, mazhablar aro ziddiyatlarni avj oldiryapti, mahalliy hukumatlarni yemirmoqda. Iroqda so'nggi 5 yil ichida bu qadar qonli voqealar kuzatilmagan edi. Sunni va Shia musulmonlarga qarshi bomba xurujlari va boshqa hujumlar ikki mazhab vakillarini bir-biriga qarshi qayramoqda. Qo'shni Suriyadagi fuqarolik urushi ham bunga sabab, dedi siyosiy tahlilchi Douglas Olivan. Suriya ozod armiyasi pul va qurol bilan ta'minlanayotgan bir paytda Iroqda xurujlarning ko'payishi tasodif emas. Suriyalik isyonchilarning bir qismi Al-Qoidaga aloqador. Internetda joylangan bir videoda Al-Nusra fronti jangarlarining Al-Qoidaga qasamyod keltirayotganini ko'rasiz. Guruh Al-Qoidaning Iroqdagi qanotidan moliyaviy yordam oladi. Al-Nusra jangarlari Iroq-Suriya chegarasidan tez-tez o'tib turadi.
Iroqliklar zo'ravonliklardan, bu va Al-Qoidaga aloqador boshqa jangarilarning mamlakatga qaytishidan xavotirdi. Tahlilchi Michael Rubin Suriyani jangarilarni Iroqqa eltuvchi yer osti temir yo'li deb ataydi. 2006-2007 yillarda Iroqdagi mazhablar aro zo'ravonliklarda 10 minglab odam nobud bo'lgan. Biroq hozir mamlakatda mojaroga sabab bo'lgan AQSh harbiylari yo'q. So'nggi oylarda Iroqning ozchilikdagi sunniy aholisi hukumatga qarshi namoyishlar o'tkazdi. Ayrimlar nazarida Suriyadagi siyonchilarning muvaffaqiyatlari Iroqlik sunniylarga kuch bag'ishlab, Shiya hukumatiga nisbatan dadilroq qarshilik ko'rsatishga ruhlantirmoqda. Hozirgi ahvol fuqarolar urushiga yetaklashi mumkin. Lekin shu bilan birga hukumatdagilar bu ishga jiddiy yondashib, davlatni sunniylar bilan boshqarish, xavfsizlikni birga ta'minlash, moliyani birga yuritish haqida o'ylash kerak. Hozircha Suriya mojarosining ketini ko'rmayapti. Iroq rahbarlari boshqa davlatlar mazhablar aro xurujlarini avj oldirishidan xavotirda. Internetdagi sahifamiz va kundalik eshitirishlarimizda xalqaro hayot, Markaziy Osiyodagi o'zgarishlar, O'zbekistondagi vaziyatni ham tahlil qilib boramiz. amerikaovozi.com da maqolalar, suhbatlar va sharhlar bilan tanishasiz. Reportajlarimizni tinglab tomosha qilishingiz mumkin. O'zbekistonda bevosita efirga chiqa olmaymiz. Saytimizga ham to'siq qo'yilgan. Lekin muqobila adreslar bor. Masalan, xalq.me yoki imkon.info. Ular orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Sifon degan maxsus programamiz bor. Bu blokirovka qilingan saytlarga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Uni yuklab olishni istasangiz, o'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang. Sizga maxsus link yuboramiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz, dasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Одноклассники, Мой мир, ВКонтакте, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Dasturimiz davom etadi. O'tgan ko'rsatuvlarimizda Uyg'ur xalqining bugungi kuniga nazar tashlab, ularning Amerikadagi rahnamosi Robiya Qodir bilan muloqot qilgan edik. Uyg'ur faollariga ko'ra, Xitoy hukumatı bu elat dini, madaniyati va tilini kamsitishda davom etmoqda. Uyg'ur Amerika uyushmasi Xinjiangda Uyg'urlar qanday yashayotganiga doir keng qamrovli hisobot chop etdi. Odil Ruzali AQSh Kongressida kechgan tadbirdan ma'lumot beradi. Qo'shma Shtatlar Xitoyda inson huquqlari ahvolini yaqindan kuzatib, yillik hisobotlarida yoritib keladi. Bundan tashqari, bu yo'nalishda faoliyat yurituvchi Human Rights Watch, xalqaro amnistiya kabi tashkilotlar ham masalani e'tiborsiz qoldirmaydi. Shunga qaramay, mutaxassislar nazarida Xitoydek yopiq jamiyatda bu borada ma'lumot yetarli emas. Shu sabab Washingtonda asoslangan Uyg'ur Amerika uyushmasi AQShning demokratiya uchun milliy jamg'armasidan grant olib, 3 qismdan iborat hisobot tayyorladi. Unda Sharqiy Turkistonda Uyg'urlar hayoti, Xitoy hukumatining e'tiqod erkinligiga qo'ygan cheklovlari, 2009 yilda Urumchida ro'y bergan etnik to'qnashuvlardan keyingi vaziyat, Xinjiangda Uyg'ur tarixi va madaniyatiga oid ko'hna obidalarning vayron qilinishi va boshqa huquq buzarliklar qayd etilgan. AQSh Xalqaro Diniy Erkinliklar Komissiyasi direktorining o'rinbosari Scott Flips hisobotni juda ham foydali manba deb atadi. Hujjatda Xitoy hukumatining dinga nisbatan siyosati ravshan tasvirlangan. Komissiyamiz bundan manba sifatida foydalanib, hisobot AQSh va Xitoy hukumatlari bilan shu mavzuda samaraliroq muloqot qilishga yordam beradi. Scott Flipsning aytishicha, Qo'shma Shtatlar Uyg'urlar masalasini Islomiy hamkorlik tashkiloti va Turkiya bilan muhokama qilib keladi. Uyg'ur Amerika uyushmasi ushbu hisobotini musulmon davlatlarga tarqatib, ularni Xitoyga bosim qo'yishga chaqirishi kerak, deydi rasmiy. Ammo Human Rights Watch tashkilotining Xitoy bo'yicha eksperti Sofi Richardsonning aytishicha, ayrim mamlakatlar Pekin bosimi ostida BMTdan siyosiy boshpana so'ragan Uyg'urlarni Xitoyga ekstraditsiya qilmoqda, jumladan musulmon davlatlar ham. Bunday mamlakatlar xalqaro qonunlarni buzmoqda, deydi Sofi Richardson. So'nggi 2 yildan beri bu ahvolni yaqindan kuzatib kelyapmiz. O'tgan yil oxirida Malayziyada aksilterror kuchlar BMTning qochqinlar maqomini kutib Turkiyaga yo'l olmoqchi bo'lgan 6 uyg'urni ushlagan va Xitoyga topshirgan. Ularning bugungi holidan xabarimiz yo'q.
Hisobot ustida ishlagan Genrik Chechevskiyning aytishicha, so'nggi yillarda uyg'urlarga nisbatan diniy cheklovlar kuchaygan. Xitoy hukumati 2005-yilda diniy faoliyatni tartibga solish haqida ko'rsatma bergan. 18 yoshgacha bo'lgan uyg'urlar va davlat xizmatchilari masjidga kiritilmaydi. Roza tutish nazorat qilinadi. Hajga borish qiyinlashgan deydi Chechevskiy. Monitoring student dormitories windows. Ramazon paytida talabalar yotoqxonalari saharda kuzatiladi. Og'iz yopish uchun chiroq yongan bo'lsa, bunday talabalar o'qishdan haydalishi mumkin. Davlat idoralarida Uyg'ur millatiga mansub xizmatchilarning roza tutganini aniqlash uchun ishxonadagi oshxonalarda ularga bepul tushlik taklif etiladi. Shinjondagi kafelarga Ramazon paytida yopilmaslik buyurilgan. Aks holda ularga yirik jarima solinadi. 50'ten yosh bo'lganlarga hajga borishga ruxsat berilmaydi. Bo'lajak hojilar qattiq tekshiruvdan o'tib, Saudiya Arabistoniga guruh tarkibida borishlari mumkin xolos. Hajga borish xarajatlari ancha ko'tarilgan. Mart oyida Xitoyda rahbariyat almashdi. Ayrim kuzatuvchilarga ko'ra, hokimiyatga islohotchilar kelib, endi siyosiy o'zgarishlar bo'lishiga umid bor. Ammo Uyg'ur Amerika uyushmasi prezidenti Olim Saytovning aytishicha, Uyg'urlar masalasida siyosat yumshashini kutmaslik kerak. Xitoyning raisi Xi Jinping chiqqandan beri 20 yildek bo'ldi. Uning qilayotgan ishlarini ko'ryapmiz, aytayotgan so'zlarini anglayapmiz. Ammo bu O Mao Zedongdan, Deng Xiaoping, Jiang Zemin, Hu Jintao'dan hiç kanda fark yok. Bu mu bir diktator, bu bir özgürlükandak emas. Bu hiç kaçan bir Uygurlarga, Tibetlerge, ya ki Xitay'da izlatkan milletlerge erkinlik berey, insan hukuklarını hürmet kılay degen nesi yok. Belki bu hazır şu ilgirki katkı kol siyasetlerine devamlaştırmaktı. Şu an bizden hiç ümidimiz yok. Uyg'ur faolining aytishicha, Sharqiy Turkistonda nafaqat Uyg'urlar, balki Qozoqlar, Tatarlar va O'zbeklar kabi boshqa musulmon millatlar ham o'z e'tiqodiga sig'inishda katta to'siqlarga uchramoqda. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Oklahoma shtatining to'fon vayron qilgan Mur shahri asta-sekin o'ziga kelmoqda. Shtat rasmiylarining ma'lumot berishicha, tabiiy ofatda 24 odam halok bo'lgan va ko'plab insonlar jarohatlangan. Hamkasbim Behzod Muhammadining hikoya qilishicha, tiklanish uchun ko'p vaqt kerak bo'ladi. Men va qo'shnim jon holatda eshik tutqichidan ushladik. Bo'ron esa tinimsiz eshikni uzib olishga urinardi. Buning ustiga boshimizdan to'xtamasdan jala quydi. Ancha o'zimga keldim. Mening bolalarim hayot, ammo boshqa birovlarniki halok bo'ldi. Ular uchun o'zimni aybdor his qilgandekman. U va oilasi hozir osmon qoraysa tashvishga tushadi. Carmen Hassi'nin güzellik salonu ham yer bilan bitta bo'lgan. Ayol hozir maydonni tozalash bilan band. Uni qayta qurib tiklashimga yordam berishadi, lekin ungacha o'zim uchun biror ish topishim kerak. Shahardagi uylarning 90% talofat ko'rmagan, ammo o'tgan 14 yil ichida 3 yirik girdibotga guvoh bo'lgan odamlar keyingi safar ularning uylari ham shu ko'yga tushishi mumkinligini yaxshi biladi. Greg Flakus, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Qo'shma Shtatlar qurolli kuchlari safida jinsiy zo'ravonlik azaldan katta muammo va o'tgan yillar ichida ahvol yomonlashsa yomonlashdiki, yaxshilanmadi. Armiyada xotin-qizlar soni oshib boryapti. Tajovuzlarning aksariyatida ham aynan ular jabr ko'rmoqda. Jinoyatchilar ayrim hollarda bu muammoga qarshi kurashish uchun tayinlangan zobitlar. Our force structure is the core of who we are. It's a fabric. Qurolli kuchlar strukturasi tizimimizning bir bo'lagi. Naqadar ko'p va sifatli ilg'or texnologiyalarga ega bo'lmaylik, qurollar bobida qanchalik oldinda bo'lmaylik, pulimiz qancha ko'p bo'lmasin, odamlarimiz siz sistema ishlamaydi. Kadrlar rahbariyatimiz va vazifalarimiz diqqat markazida bo'lishi lozim. Tegajog'lik, jinsiy zo'rlash kabi qoida buzarliklarning oldini olish bilan shug'ullangan 3 ofitserga yaqinda aynan shu ayblovlar qo'yildi. Qurolli kuchlar bosh shtabi rahbari general Martin Dempsey ogohlikka chaqirdi. Har bir harbiy, har bir bo'linma muammoga ko'z-quloq bo'lishi, qo'mondonlarini undan boxabar qilishi zarur.
Hamkorlikni yo'lga qo'ysakgina Amerika xalqining bizga bo'lgan ishonchini tiklashimiz mumkin. Yaqinda Washingtonda o'tgan tinglovda bir necha shikoyatchi o'z hikoyasini so'zlab berdi. Jennifer Norris qo'mondonlar ko'p hollarda muammoga ko'z yumadi deydi. The system is rigged. Tizim jabrdiydalarga qarshi ishlaydi. Shikoyatchilarning aksariyati ayollar bo'lsa-da, homoseksual harbiy Brian Lewis 2000-yilda kemada bir ofitser tomonidan zo'rlanganini tinglovda so'zladi. Uning aytishicha, shikoyatchilarni yolg'onchiga chiqarishadi. We are not unpatriotic for bringing this. Muammoni yuzaga chiqarib, vatanni sotganimiz yo'q. Aksincha, armiya bizga xiyonat qildi. Kongressdagi tinglov prezident Barak Obamaning Oq uyda mudofaa vazirligi rasmiylari bilan uchrashuvidan so'ng o'tkazildi. Not only is it a crime. Bunday ishlar nafaqat jinoyat, nafaqat qurolli kuchlar shaniga dog', balki armiya salohiyatini zaiflashtiradi ham. Respublikachi va demokrat qonunchilardan iborat guruh jinsiy zo'ravonliklarda aybdorlarni qurolli kuchlar tizimidan tashqarida sud qilinishini belgilovchi qonun loyihasi ustida ish boshlagan. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Azizlardan kelayotgan maktublardan shu ayonki bizni dunyo bo'ylab parabolik antenna orqali tomosha qilayotgan va tinglayotganlar ko'p. Eslatib o'taman, ko'rsatuvlarimiz har kuni Azizat 3 tizimi C to'lqini 340-chi kanalda. Efir vaqti va boshqa texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimiz ham sun'iy yo'ldosh orqali efirga chiqadi. Xotbir sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM da tinglang. Har kuni kech 11:00 da. Afg'onistonda esa Samangonda Shahrvand FM 87.8 to'lqinlaridamiz. Jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. uzmobil.com uyali telefon uchun mo'ljallangan maxsus saytimiz. Bu yerda ham radio va video reportajlarimiz bilan tanishasiz. Dasturimiz davomida esa sizni qator qiziqarli mavzular kutmoqda. Amerika manzaralari telejurnali Sun'iy yo'ldosh orqali Aziyasat 3 C to'lqini 370-chi kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televiziyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340-chi kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Nyu-Yorkdagi kichik O'zbekiston. Bruklinga xush kelibsizlar, aziz mehmonlar. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Bruklin manzaralari. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Eng yirik kompaniyalardan biri Apple moliyaviy firibgarlikda ayblanmoqda. Yaqinda Kongress masalani tergov qilib o'z xulosalarini bayon etdi. Qonunchilarning aytishicha, Apple jahon bo'ylab savdodan tushgan daromaddan soliq to'lamaslik uchun xorijda ish olib borgan. Gap milliardlab dollar haqida ketmoqda. Kompaniya rahbari Amerika soliq kodeksidagi kamchiliklarga ishora qilib, qonunni buzmaganmiz dedi. Apple'ning high-tech mahsulotlaridan jahon bo'ylab hamma miriqib qo'llanadi dedi. Kongressdagi tergovlar bo'yicha quyi qo'mitada o'tgan tinglovda demokrat senator Carl Levin. Qonunchiga ko'ra kompaniyaning muvaffaqiyatli biznes modelida daromadni soliqdan saqlash texnologiyasi ham o'rin olgan. Apple soliq to'lamaslikning yo'lini topganday, unga ko'ra offshore korporatsiyalar qayerdan bo'lmasin soliq to'lamaydi. Senator Levinga ko'ra, AQSh kompaniyalarining offshoredagi daromadlari 1 trillion dollardan oshiq bo'lib, davlatga zarar keltirmoqda. Bu bilan Apple soliq to'lashni boshqa fuqarolarga yuklab qo'ygan, jumladan ishchi oilalar va kichik biznesga. Kamroq soliqning tushgani esa byudjet kamomadini kuchaytiradi, dedi Carl Levin. Respublikachi senator John McCain ham bunday holatdan tashvishda.
Apple soliqlarning barchasini to'lamagani yetmaganidek, mujmal va zararli strategiyasi orqali boshqa mamlakatlarda ham soliqdan qochishga muvaffaq bo'layotganiga aql bovar qilmaydi. Apple rahbari Timothy Cook kompaniya siyosatini himoya qildi. To'lash kerak bo'lgan barcha soliqlarni har bir dollargacha to'lab kelamiz. Qonunlarga hamisha amal qilamiz. Soliq to'lamaslik uchun hech bir ayyorlik qilganimiz ham yo'q, dedi u. Cook nazarda AQSh soliq kodeksi juda mujmal bo'lib, uni isloq qilish zarur. Garchi bundan keyin Apple ko'proq soliq to'lashi kerak bo'lsa ham. We recommend a dramatic. Bizneslar uchun soliqlarni soddalashtirish zarur. Islohot natijasida korporativ soliq xarajatlarini yo'q qilib, bizneslar uchun soliq stavkalarini tushirish. Amerika kompaniyalarining xorijda olgan daromadiga me'yorida soliq belgilab, kapitalning AQShga erkin qaytishiga imkon yaratish lozim, dedi Cook. Ayrim respublikachi senatorlar Apple rahbarlarining Kongressda so'roqqa tutilishini tanqid qildi. Senator Rand Paul shular jumlasidan. Apple emas, bunday soliq tizimini ishlab chiqqan Kongressni so'roqqa tutish kerak, dedi u. Qo'shma Shtatlar kompaniyalarga eng yuqori soliq qo'ygan davlatlardan hisoblanadi. Korporativ soliq stavkasi 35%ga teng. Biroq qonundagi ayrim bo'shliqlar va imtiyozlar yirik kompaniyalarga daromadining bir qismidan soliq to'lamaslik imkonini beradi. Islohot tarafdorlari korporativ soliq stavkasini tushirib, bo'shliqlarni yopishga, soliq kodeksini soddalashtirishga chaqirmoqda. Odil Rozaliyev, Washingtondan Amerika ovozi televideniyasi uchun. Agar immigratsiyaga oid yangi qonun loyihasi Kongress tasdig'idan o'tsa, lotereya asosida beriladigan Green Card dasturi tugatilishi mumkin. Ayrim kongressmenlar nazarida Green Card ilm, fan va texnologiya sohalarida chuqur ilm va tajribaga ega xorijliklarga berilishi kerak. Bangladeshdan Rafiqul Islom 2 yil avval Green Card lotereyasini yutib Amerikaga kelganida ust boshidagi kiyimdan boshqa hech vaqosi yo'q edi. Amerikada yaxshiroq hayot qurish umidim bor edi xolos, deydi u. Agar buni uddalay olsam, oilamga yordam beraman. Hamma narsa o'zgaradi. Shuning uchun keldim. Lotereya orqali xorijliklarga Green Card berish g'oyasi 90-yil yillarda senator Edward Kennedy tomonidan olg'a surilgan edi. Rasman turli millat vakillari uchun immigratsion vizalar deb ataluvchi mazkur dastur bo'yicha har yili AQShga 50 ming atrofida muhojir keladi. Bu har yili lotereyasiz beriladigan 1 million Green Cardga solishtirganda juda kichik raqam. Rafiqul Islom kabi omadi chopganlar AQShga kelishi uchun faqat maktabni bitirgan bo'lishi kifoya. Immigratsiya bo'yicha huquqshunos Rajiv Xananing aytishicha, Green Card lotereyasi Amerika qadriyatlarining ramzi. But United States is blessed and perhaps millat sifatida, jahon hamjamiyatining bir a'zosi sifatida Qo'shma Shtatlarning afzalligi ham, muammosi ham shunda. Ayrim narsalarni faqat shaxsiy manfaat nuqtai nazaridan emas, balki odamiylik yuzasidan ham qabul qilishga odatlanganmiz. Kongressda muhokama qilinayotgan yangi qonun loyihasiga binoan Green Card lotereyasi butunlay tugatilishi mumkin. Uning o'rniga ilm, fan, texnologiya, muhandislik va matematika kabi aniq fanlarga o'qigan xorijliklarga ko'proq hujjat berish ko'zda tutilmoqda. Because I had done the engineering in India. Hindistonda 4 yil injenerlikka o'qiganman, 1 yillik ish tajribam ham bor. Suhbat davomida ularga zarur boshqaruvchilik malakasiga ega ekanim yaqqol namoyon bo'ldi. Green Card lotereyasining tugatilishiga ayrim kongressmenlar qarshi chiqib, dunyoning qashshoq va ilojsiz odamlarga imkoniyat berish kerak dedi. Ammo huquqshunoslar nazarida iqtisodiy qiyinchilik davrida hech kimni bu qiziqtirmayapti. So diversity by itself is muhojirlarni rang-baranglashtirish masalasi ortiq yo'q. Endi immigrantlarni kiritishda ulardan bizga nima bera olasan deb so'rashadi. Is what can you do for us? Huquqshunosning aytishicha, AQSh biznesmenlari ko'proq muhojir ishchi olib kelishga ruxsat berishni so'rab, Kongressga bosimni kuchaytirmoqda. Lotereya orqali keluvchi oddiy odamlarda esa bunday lobbichilar yo'q.
O'tgan dasturimizda sizni Nyu-York shahrining Brooklyn tumani bilan yaqindan tanishtirgan edik. Azaldan chet elliklarni o'z bag'riga olib, turli elat va din vakillari uchun non shahri bo'lib kelgan. Qaynar qozon deya tanilgan bu maskanda minglab o'zbekistonliklar ham yashaydi. Oilalarda mehmon bo'ldik, Amerika hayot haqida suhbatlashdik. Ularning bizga aytishicha, Brooklynda bugun kichik O'zbekiston vujudga kelgan. Jamoa kun sayin kengayib bormoqda. Brighton'da o'zida City Choice Bank, Bank of America, Chase banklarida har bir adli bo'limida bugungi kunda o'zbek yigit-qizlari ishlashyapti. Bu qizlar bolalarni men taniyman, borib suhbat qilib turaman, qo'llab-quvvatlab turamiz qo'limizdan kelguncha. Surxondaryodan, Namangandan, Toshkentdan, Samarqanddan, Buxorodan yosh yigit-qizlar. Ular bank sohasida ishlashyapti. Bankda bo'lim boshliqlari darajasida ishlayapti. Mana bu yigitlarimizni, qizlarimizni yutuqlarini gazetada chop qilib xalqimizga, shu kelayotgan yigitlarga, vatandoshlarimizga ma'lum qilib turish, balkim zora ularni ko'rib bizning yigitlarimiz ham harakat qilsa, faqat bank sohasidagi taniganlari, meditsina sohasida lawyer deydi, yana yuridik nuqtai nazar yurist bo'lib ishlayotgan yigitlar juda ko'p. Bugungi kunda yoshlarimizni ko'proq trak haydashga, ya'ni katta mashina, yuk mashinalarini haydashga o'rgatishdi, bu ham yaxshi narsa. Ambulans mashinalarini haydashyapti. Car service deydi, taksichilik qilishadi. Bu transport sohasida ishlayotgan yigitlarimiz. Qizlarimiz ko'proq, ayollarimiz qariyalarga qarash, babysitterlik qilish, bolaga qarash, turli xil do'kon bizneslarida ishlash bilan shug'ullanishadi. Buni albatta ko'rib, shunga mos tayyorgarlik ko'rib, shunga tayyor bo'lib kelish kerak. Norxo'ja Ishon bilan muloqot ketidan Brooklyn ko'chalarini yomg'irda bo'lsa-da kezishga qaror qildik. Hamrohimiz Farhod Sulton, gazetachi yigit sifatida tanilgan u. 2 yildan beri chop etiladigan Vatandosh gazetasi va yaqinda ilk soni chiqqan The Uzbek Times jurnali asoschisi va noshiri. Har 2 oyda bir marta 32 varoqlik 3000 yoki 5000 nusxada chiqarib, 10-15 ta shtatga tarqatish niyatimiz bor. Bu g'oya amerikalik eksportlar bilan tanishishni boshlagandan keyin keldi. Amerikalik eksportlarni bu ishga jalb qilishining sababi ham o'zbek ingliz tilida maqola yozsa, balki amerikalik o'qimasligi mumkin. Amerikalik o'zini odami O'zbekiston haqida, O'zbekiston yoki O'rta Osiyo haqida maqola yozsa, o'qiydi deb plan qilgan edik. Endi bu har ikkalasi xususiy nashrlar desak xato bo'lmaydi, to'g'rimi? Xususiy nashrlar. Har ikkalasiga siz asos solgansiz, lekin gazeta, jurnal chiqarish uchun katta miqdorda pul kerak, mablag' kerak. Mana shu moliya masalasi qanday? Kim homiylik qilmoqda? Qayerdan kelyapti pul? Hamma shunaqa deb o'ylaydi, gazeta chiqarish katta mablag' talab qiladi yoki jurnal chiqarish katta mablag' talab qiladi. Aslida yaxshilab bu ish ichidan o'rganilsa, unchalik ham katta pul ketmaydi bunga. Va gazetani boshida bir yil qiynalib chiqargan bo'lsa, keyinchalik reklama bilan o'zini oqlab bemalol jurnalistlarni oyligini to'laydigan darajaga yetib keldik. Jurnal ham xuddi shunaqa umid qilyapmiz. Jurnal hozir 5 dollarga bozorga qo'yganmiz. Ancha jurnal sotildi, markatimda 50 dan 60 dan ortiq joyga tarqatildi. Vatandosh kelajagi bir yil oldin aniq emas edi. Hozir 2 yildan o'tgandan keyin biz qoldik. Demak, yashayapti. Biz yashaymiz bu yoqiga xudo xohlasa. Nima evaziga? Nima emas, reklama evaziga. Reklama evaziga 5000 ta sonda chiqaramiz, 130 dan ortiq joyga Queens, Brooklyn, Sydney'ni tarqatamiz. Obunalar bor, obuna bo'yicha, shtatlar bo'yicha yuboriladi, dunyo bo'yicha obunalarimiz bor. Telefon applikatsiyalari tayyor bo'ldi, uni yaqinda qo'yamiz. Applikatsiya orqali ko'rsa bo'ladi, smartfonlarda. Ikkalasida ham veb-sayt bor. O'zbek Times'ni obuna orqali o'qiladi, internet orqali o'qisa ham bo'ladi.
Yurtdoshlar uchun uyda bo'lmasa mana bunday restoranlar uchrashuv joyi. Bruklinning o'zida bir necha o'zbek oshxonasi bor. Kichik bizneslar. Bosh oshpazdan tortib ofitsiantgacha O'zbekistondan. Ular qo'li-qo'liga tegmay xizmatda ekan, Bruklinda bir necha yildan beri tirikchilik qilib, vatandagi oilasini boqayotgan, yangi kelgan vatandoshlaridan o'z maslahat va ko'magini ayamay kelayotgan yana bir insonni suhbatga chorlaymiz. Har bir muhojirning o'z qissasi bor. Bruklinga xush kelibsizlar, aziz mehmonlar. Sizlarni ko'rganimdan xursandman dedi. Mana shunchalik nima deydi? Shotga kelib bizlar bilan suhbat uyushtirishingiz biz uchun katta baxt, mana shunaqa deb tushunaman. O'zbekistondan kelayotganlar uchun Bruklin birinchi bekat. Nimasi tortgan Bruklinni? Nima deydi? Har joyi o'ziga yarasha ob-havosi bor dedim. Yo, shotga keldim, birinchi kelganimda endi bolalar kutib olishdi JFK'da. Uyga olib kelishyapti, men ulardan birinchi so'ragan savolim shu yotmi Amerika deganman-da, endi Bruklin Amerikaga o'xshamas ekan. Shu yotmi Amerika deganman, shu yotmi Amerika deb kulishgan. Bo'ldi, qoldim shu yotda deganman bo'lmasin. Endi yoqib qo'ygan, kutib olgan ukalarim deyman, yaxshi insonlar edi. Masalan, kutib olib, yordam qilib, o'rgatib, bilmaganimni birga yashab. Qarasam, eng kattasi ularning ichida o'zim ekanman. O'zim va ularga ham bilganimcha qo'limdan kelgancha yordam qilib, xullas bir-birimizga to'g'ri keldik-da hali yigitlar bilan. Bo'lmasa o'zimiz ikkita xona uyda 5-6 ta yigit yashash masalan. Endi asosan muhojirlar uchun birinchi masala bu tirikchilik. Qanday yangi mamlakatda ish topish, pul ko'rish. Sizde bu qanday kechdi? İkinci gün ishga chiqib ketganman. Uje ish tayyor bo'lgan, chunki bu paytda balki oson bo'lgan ish topish. Hozir masalan ish masalasi sal murakkabroq. Yoki tanlaysiz yo yoqmaydi. İşge çıkasımızda uyduğu bir geçirdiğim balla yetişken iş var restoranga deyişken aslında. Restoran, restoran poğuramaz mı? Ya pamoşnik poğur. Bara restoran da işle gelmez, şu yüzünde pamoşnik poğur. Gen stroyke de iş çıkken, ya kettim stroyke. Karasam restoranda künüm otip kettu attı iş. Kuruluşge çıkıyordum, şimdi uyduğum az yine uzuzan kolu var. Kuruluşlu diyen narsalı koldan kettirardı. Yenge kasb o'rganishdan avvalan bor bo'lsa o'qish kerak. O'qimasangiz, men Toshkentda olib kelgan diplomingiz shunga yetadi. Keldim, boshlanishiga ish tanlash kerak emas bu yerda. Bormi nima ish kirib ketaverish kerak. Ilm olib, sekin-sekin ob-havosiga ko'nika, bir-ikki oy. Har bir insonning boshida bor qiyinchilik degan narsa bo'ladi. Bo'tga kelib faqat yer bilan osmon o'sha, lekin odamlari, hayot bu umuman boshqacha. Mana shunaqa deb tushunganman. Lekin shunga ko'nikib, shunga hali chidab, sabr qilsa, albatta keti zo'r bo'ladi, oxiri zo'r bo'ladi. Oilangiz bu yerda emas, O'zbekistonda. Qanchalik qiyin mana shu sog'inch bilan yashash, oiladan uzoqda yashash, farzandlaringizdan, umr yo'ldoshingizdan. Odamzod hamma narsaga ko'nikar ekan. Men to'g'ri boshda qiyin bo'lgan, nimaga keldim deyman Amerikaga, Toshkentda bor edi, Xudoga shukr, kam ko'z bo'lsa ham bor edi. Nasib qilgan ekan, peshonamda bor ekan, shu narsa keldim, sabr qildim, chidadim. Xudoga shukr o'sha qiyinchiliklar orqada qoldim. Как бы o'zimni nima deydi, shularni yengdim, o'tdim-da, o'zimni победителем считаю. Я не жалею, я самый счастливый в Америке. Shunaqa deydi. Так oila bilan shu Skype-da, telefonda gaplashib, tinchmisizlar, xursandmisizlar? Gaplashib turib, ota-onadan alohida, oiladan alohida, bolalardan. Hammasi xursand. To'g'ri, ora chorasida bo'lib turadi hayot tashvishlari va quvonchlari. Shuning uchun bir kam dunyo hech afsuslanish kerak emas deydi. Xursand bo'lib yashaverish kerak. Kimgadir yordam tegsa masalan, men ham tanishlarim juda ko'p bo'tda ayniqsa Bruklindada. Ish yuzasidan bir xillaga endi hayron bo'lasiz, kelgandan keyin yoqmaydi, noliydi. Так не должно быть. Kelgandan keyin Amerikaga keldim, qachon shu ko'rib ketgani keladim, ishlagani, yashagani keladim, uni o'zi hal qilish kerak. Ular kelgandan keyin shu yerda agar yashaydigan bo'lib kelsa, avvalambor sabr toqat, birinchi navbatda. İkinci navbatda insof. Shu iltimosim shu. Qolgani Alloh beradi o'zi. To'g'ri yo'ldan adashtirmasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bitta ishlasa mana ishlagan oyligiga все доступно, все возможно здесь. Hech narsa jelet qilmaydi.
ishlagan haqqiga o'sha top sotib ola oladi. Xohlagan narsasi. Shunisiga ham xursand bo'lish kerak-da. Qishin yozin do'konlarda hamma narsa bor. Nyu-Yorkda Baxtiyor aka singari quruvchilik qilayotgan, o'z do'konlarini ochib savdo bilan mashg'ul, taksi haydab yurgan, hamshira, doya yoki turli sohalarda oddiy xizmatchi bo'lib ishlab yurganlar juda ko'p. Suhbatdoshlarimiz aytganidek, Amerika imkoniyatlar mamlakati, lekin mehnat zarur bo'lsa qora ish, erta-yu kech ter to'kishga tayyor bo'lish kerak. Bruklinda tirikchilik oson emas, lekin kim bilan gaplashmaylik, hayotdan mamnun yashayotganini aytadi. Tayyorlagan maxsus dasturlarimiz bilan saytimiz amerikaovozi.com va YouTube'da tanishingiz mumkin. Suhbatlarni ham u yerda to'liq holda tomosha qiling. Amerika ovozi deb qidirsangiz bas. Bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. Kundalik yangiliklar tahlili internetdagi sahifamiz va eshitishlarimizda. Sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizni shodlik va baraka tark etmasin. Xabar bo'lsa, faqat xush xabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.